Assalomu alaykum, прицеп ishqibozlari. Mana navbatdagi прицеп imiz, xudo xohlasa, tayyor bo'lib qoldi. Bu прицеп imiz mini traktor uchun tayyorlanyapti. O'ngga chapga ag'daradigan прицеп bo'ladi. Прицеп imiz balonlari 15, 24 bo'lgan ступица diskasi, рессор larimiz traktor прицеп ini рессор laridan. Ось larimiz российский буровой труба dan. Круг larimiz katta прицеп ni круг laridan qo'yilyapti. Bu прицеп imiz mini traktor uchun tayyorlanayotgan прицеп, o'ngga chapga ag'daradigan прицеп. Bu прицеп imizni xudo xohlasa ertaga chiroyli qilib listlarini qo'yib, oldiga dishlarini qo'yib, chiroyli qilib to'liq videosini chiqarib beramiz. Ertaga 100% bitgan holatlarini. Прицеп imiz bortlari to'g'ri tomonga ochilib olinadigan bo'ladi. Bu прицеп imiz Buvayda tumaniga, Farg'ona viloyati Buvayda tumaniga tayyorlanadigan прицеп. Bizning manzilimiz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Yangiqo'rg'on. Прицеп imiz silindrlari katta прицеп silindrlaridan. Materiallarimiz hammasi konteynerda materiallardan. Прицеп imiz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Urganji MF, Urganchi qishlog'idan Xudoyberganov Hasanboy domlaga tegishli bo'lyapti bu прицеп imiz. Urganchilik Hasanboy domlaga tayyorlanyapti bu прицеп. Buvayda tumanlik. Прицеп imizni kengroq tarqatib yuborasizlar videosini. O'zbekistonning barcha viloyatidan заказ qabul qilib, заказ bo'yicha tayyorlab beramiz. Telefon nomerlarimizni ekranga yozib qoldiramiz. Bemalol aytilgan nomerlarga telefon qilaverasizlar. Bu прицеп Buvayda tumani Urganji MF, Urganji qishlog'idan Xudoyberganov Hasanboy domlaga tayyorlanyapti. Videomiz kengroq tarqalishi uchun like, подписка bosib qo'yasizlar. Domla, videomizni ko'rib turgan bo'lsangiz, прицеп ni mahalla gruppalariga tarqatib yuboraverasiz. Hammaga omad, charchamanglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.